Bu bozor, boylar xarid qiladigan bozor. Samad aravakash bo'lib ishga joylashdi. 3x3 tebratayotgan ro'zg'ori sal yurgandek bo'ldi-yu, hali kam ko'z tikib. Bugun yaxshiroq pul topsa qiziga etik oladi. Onasining dori-darmoni ham tugab boryapti. Xotini darmonsiz, yaqinda yana farzandlik bo'lishgach, kamqonlik orttirib olgan. Dori olmasa ham tuzukroq yedirish kerak. Bo'shmisiz? Uning o'ylarini bashang kiyingan, qo'lidagi kichik sumkachasini ko'ksiga bosib savol bergan ayol buzdi. Assalomu alaykum. Bozor qilasizmi? Narxlar kelishildi. Ayol mart ekan, savdolashmay tez-tez bozor qildi. Samad ayolning yuklarini bozordan ancha uzoq masofada joylashgan mashinasiga olib borib joylay boshladi. Ayol ham shoshayotganmidi, qarab turmay o'zi ham yordamlashib yubordi. So'ng yengilgina ko'ringan kamzulining cho'ntagidan pul olib, xizmat haqqini oshig'i bilan to'ladi. Mashinasini katta yo'lga to'g'rilab uchirib ketdi. Samadning ko'ngli orziqdi. Ayollar mashina haydab yuribdi. Qo'lida jaraq-jaraq pul. Mening ham qo'lim shunaqa pul ko'rarmikin? U aravachasini keskin burib bozorga yo'naldi. Bir payt arava ichida qora yelim xalta ostida qolgan ixchamgina ayollar sumkasiga ko'zi tushdi. Boyagi juvon qo'lida ko'tarib yurgandi-ku, aravaga qanday tushib qoldi? Beixtiyor qo'liga oldi. Ochdi-yu dovdirab qoldi. Sumkaning ichi AQSh dollari bilan liq to'la edi. U sumkani shartta yopdi. Miyasi yashin tezligida ishlay boshladi. Chetroqqa o'tib, pulni qo'llari qaltirab sanadi. 40 ming dollar. Umrida 100 dollardan ortiq pul ushlamagandi. Hozir qaytib kelsa kerak. Yashirsammikin? Ko'rmadim deyman. Bilib o'tiribdimi qayerda tushirganini? Bu yerda kamera ham yo'q. U hayajondan qaltiray boshladi. Otasining qornida harom luqmasi bo'lgan kishining namozini Alloh qabul qilmaydi degan so'zlarini esladi. Ich-ichidan pulni egasiga qaytarish kerak degan fikr o'tdi. Shu alfozda o'tirgancha nafsi bilan jang qila boshladi. U bozorkomning oldiga kirib ahvolni bayon etdi-yu yengil tortdi. Eshikdan chiqayotganida shoshib xo'jayinning oldiga kelayotgan pulning egasiga ko'zi tushdi. Beixtiyor ortga qaytdi. Ayol aravakashni tanidi. Bozorkom obdon surishtirib, keyin pulni berdi. Ayol sumkachasini shundoq ochdi-yu pulini sanay boshladi. 2000 dollarga yetgach, qolganini sanamasdan joyiga soldi va qo'lida turgan pulni Samadga uzatdi. Oling ukam, bu sizga suyunchi. Yo'g'e, deya iymanib turgan yigitning qo'liga pulni mahkam qistirarkan, ayol qayta-qayta rahmat aytib chiqib ketdi. Ertasi kuni esa unga bozordagi aravakashlarga qarab turish vazifasi topshirildi. Bu endi anchagina yaxshi ish edi. Hammasidan ham yaxshisi, Samad katta bir sinovdan eson-omon o'tib olgani edi.